Ancha kunlaring hoyu havasla o'tdi bas. Ushbu tun qilgan fig'on bo'lgay gunohlar chorasi. Bori umring jumri isyon birla o'tkarding abas. Haqqa qulluqdan bo'lak hech bir libos chinjandamas. Banda bir bor topshirar jon, anglagin, har kundamas. Qancha qancha kunlaring hoyu havasla o'tdi bas. Ushbu tun qilgan fig'on bo'lgay gunohlar chorasi. O'ylasandin rozi bo'lmish qancha qalbu qancha dil. Oilang umringni tugatmish, oni qilgil, buni qil. Tinmayin Rabbingni zikrin aylamishmi ushbu til. O'tdi o'yini kulki birla, bo'ldi zoyi shuncha yil. Bo'lsin ushbu dam sening o'tgan kuning durdonasi. Jiddu jahd ayla, tag'oful kisvasin shiddatli yech. Nafsi ammorang buyurmuş yo'lidan bir bora kech. Ko'zlaring haqdan cho'chib bir bora namlanganmi hech? Qandayin bedor bo'lurman to sahar dema bu kun. Oshiqqa bo'lishab yurur ma'shuq nihos xonasi. Tavba istig'for eliga san butun sardor bo'l. Hamnishin ahli ibodat aylasa hamkori bo'l. Hoki umringda biror tun haqqa oshiq zori bo'l. Tolibo san ham baroat kechasi bedor bo'l. Shoyat o'lsa bu uying oshiq uyin andozasi.